Aziz obunachilarimiz, assalomu alaykum. Bugun ham obzorlarimiz bor. Eko bozor. Eko bozorimizni 9 etaj tarafdan keladigan trotuari. Trotuardan kelsangiz ichana girmeyin, bozorga girmeyin. Shu trotuar bo'ylab kelsangizlar, birinchi podval darvozasidan tushadigan bo'lsangizlar, bu yerda yangiliklarimiz dum ko'p. Bugungi obzorimiz sizlar uchun dum manfaatli bo'ladi deb o'ylaymiz. Bizdan girib kelamiz azizlar. Shopping podvali. Xitoy bozorimizning yana bir do'koni o'z faoliyatini boshladi. Yana girib keldingiz. Doğruga gitmay chapga birinchi trotuar bo'ylab aylanasiz. Qirq ikkinchi do'konimizda yana optim kiyimlar o'z faoliyatini boshladi. Detski bolajonlar kiyimlari. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? O'ng bo'lsin do'konlarimiz yana. Yana ko'palding. Necha bo'ldi endi? 10 bo'ldimi? Ko'z tegadi deng. Yine azizlar, do'konimizga qarang. Dum chiroyli narsalar keldi. O'lchab bering. Sizlar uchun azizlar. 84 ming chiqib turibdi. Sifatli misl Xitoy bozorining yana bir do'koni bu. Dum chiroyli narsalarimiz keldi. Kattalar uchun ham duvokalar bor, ko'rdingizlar? Duvokalarimizni qarang, dum qo'shiraylari keldi. Mana. Necha so'm ekan endi pullarni hozir bir ko'rib o'tamiz. Durishini qarang. 42-chi do'kon bo'ladi azizlar, sizdan chiqmas. Qani boshladik esa obzorni. Menga qarang, do'konimiz hali ochilmasdan oldin klientlarimiz yine. Hamma klientlarimiz shu yerda. Qani boshladik esa obzorni. Birinchi skidkadan boshlaymiz. Qaranglar, kurtkalar uchun kilosini yodingizda bo'lsa skidkada 180 qo'ydik. Toza ochilgani uchun. Yine sotilacak. Toza do'konimizda ochilgani uchun kurtkalari sezondagi narsalarimizni kilosini 170 dan qo'yib beramiz. 170. Zo'r-ku. Bir ko'rsatib o'ting endi shuni. Qarang hozir. Kurtkalarni. Mana shuni ko'rsataman hozir. Bu narsalarning kilosi 190 Bular esa kurtkasi kurtkalar 170 dan kilosi. 50. Necha kun endi? 2 kun qo'yib beramiz. Bir kun kommunikatsiyaga 2 kun qo'yib beramiz. Bu videoni ko'rsalar, ertaga kelaveradilar. Boshqa kurtkalaringizni ham ko'rsatib bersangiz. Ochilganlari ham bor. Hozir mana shu ochilganlari, podroskovoylar, yana detskilar, yana bu bor. Shularning hammasi 170 dan kilosi. Keyin, ana shu bir dona naymiz. Boshqa qarasi, korishnoy sambal. Ular 150 ming so'm shtuka bular. O'tgan safar ham aytdik. 165 dan qo'ydik, 150 dan qo'yib beramiz. Bular yana shular yangi o'lchamizga. Bulardan biletni уже sotib yana to'planamiz. Biz buyini ochdik bo'lmasa. Keyin boshqa narsalarimizni bahosini aytib o'tsam, 170 dan boshlanadi bahamiz 200 gacha. 170, 180 podroskovoylar. Keyin 190 man bor, o'rnaymiz-ki 200 dan bor. Shunda hozir faqat kurtkalar 170, keyin duvokalarni, mana duvokalarimiz 190 dan qo'yib. 190. Jemperlarni-chi dedingiz? Jemperlar bulardan arkasında başqacha kiyimlar bormi? Kapshonli. Bunga o'xshatibmiz. Bular keyin bunda ulu razmerlar, eng ulisi 56 gram bo'ldi ana shuna. Bularni nechadan qo'yib berasiz? 180 dan bular. 180 ekan. 180 dan qo'yib beramiz. Bularni ham ayting endi. Keyin, bularning kilosi, bularning kilosini 200 dan qo'yib turibmiz. Hozir 200 degandan qaranglar, qimmatda bo'lmasini ko'rsataman hozir. 200 dan degandan 30 ming so'm chiqib turibdi. Endi ko'rsating yaxshilab. Yana 30 ming so'm azizlar. 200 dan qo'yganman. Yengil bo'lgani uchun arzon chiqadi. Keyin bahosini qarab ko'ramiz. Bizlar har xil bahoda olamiz, shunchadan har xil bahoda qo'yib turibmiz. Keyin duvoykalarimizdan bir ko'rsatib o'tadi. To'g'ri, bolalar emas. Opalar uchun ham duvoykalarimizdan keldik. Bulancha so'm. Tigrovkali. Birin ko'rsatavering bularni. Koreyskiy material. Однотон, endi duvoyka, pasi однотонli. Razmeri buni 48 dan 56 gacha bo'ladi. 130 mingdan qo'yib beraman shularni. Donaga.
Ana. Azizlar shularning hammasi 130dan. Keyin de Muramur ba 120'den O koyup 120. Keyin ina bu ba 120'den koyup Ularning veramiz. eldini ko'rsating. Bu 120'lik. Şunu onda barduvisi ba kalınlığı 120. 130'dan. Bu sen Ular yip karar. 130 ming. Ava. İşe narlığınızdan ko'rsating endi. Rasvetkalari baxir. Ava. Bularning ichidan. Kichkina arab dükkan bo'lgan hamma narsani sig'dirib bilmaymiz, lekin topamiz. Qarang. Bam 130 mu? Ava 130 koyup veramiz. 130. Razmeri bundan 48'den 56'gacha bo'ladi. Necha kun endi shu bahada turadi? Ular Skitgays. Ha, Ha, postayan. postayan qo'yamiz buni, kelaveradilar. Keyin orqasidagi to'ykalarni ham ayting endi. Evet, yine bulanın nasıl 190'dan. 190'dan ölçüp veremiz. 180 koyun şuna. 180 atavering ha. Betskini arzonroq atavering. Keyin pastdagilar Bulanın 180 koyup veremiz. 180. Birisini o'lchab ko'ring endi undan ham birini. Yine bu lekin 200'den kilosu, 220 satıp durardı. Skitkede 200'den koyup veremez. Ağzını. 200 deyen de karın. 65.000 so'm chiqib turibdi. 65. 65.000 so'm chiqib turibdi bu o'lka. Baholar yomon emas. U kilosi 200 degan bilan bog'larni uzun narsasi arzon chiqadi. Bahasi arzon chiqadi. Keyin yana narxlarni ko'rsating. Endi yangilik ating yana bir narsalarni yangilik ating. Skitkani hamma filialga qo'yib bersam ekan. Nachun desa, o'tgan safar bu yerda shoppingda qo'ygan skitkamiz xanqallar gap bilmabdi ko'pchiligi, xafa bo'ldilar, kommentariyaga yozibdilar. Shuning uchun xanqadan qo'yib beramiz yaxshi. Yaxshi. Jo'sh, barining. Shunda bana qarang. Birinchi kelgan klientingizga agar 3 odam bilan kelsa, prizingiz bormi? Kilosini arzon qilib beraman. Yine azizlar, ertang birinchi kelgan klientga kilosi arzon bo'ladi ekan. Keyin qaranglar, kurtkalarni o'zi shundaylar ham 170 dan qo'ydim. Agar 3 kilodan o'tirsalar, o'tirgan odam ham 170 dan qo'yib beraman. Yine azizlar, priz bo'lib ketdi. Bravo. Axir yangi yillar yana ulli prizingiz bor. Xudo xohlasa. Ayting endi Instagramingizni. Kimda kim 10 o'zini o'yindan 10 obunachiga ega bo'lib keladigan bo'lsa, nav priz berasiz. Bunami? Nav qo'yib bersam ekan. Duvoyga qo'yib beraymi? Enas duvoykalardan xalos. Azizlar, shu apikangizni Instagrami, YouTube ham bormi? Yo'q, YouTube yo'q Ha, hozircha. Instagramingizni adini ayting. Instagramni Xitoy bozor deb chiqarsalar. Qani ko'rsating endi Xitoy bozor ularni. meni telefon Nishab yozilishim. Yozib qo'yamiz. Sizlarningizni yozib qo'yamiz. Azizlar, eshitdingizlar, kimda kim Instagramda shu qizimizga obuna bo'lsangizlar, shu do'kadan birisi podarka 130 ming so'm. Endi u 130 ming so'm. balandlashmasa. Yana nima bo'ladi? Yangilik. Yangiliklar, Xitoy bozorida yangiliklar hamma ham bo'ladi. Davom etib kelaveradi. Ya'ni masalan 3 kilo degandan qaranglar, ham bahosini arzon oladilar. Yo'q, optimchilariz ham bormi? Yangilik. Optimchilari 165 dan bak turibmiz. 5 kilo kamida pachka buzmini oladi. Sizda olib sotishlari mumkin, ha? Ava. 165 dan deganda qaranglar, bir ochilmagan pachkani qo'yib ko'rsatingmi? Birisini ko'rsating. Ishonch bo'lsin axir. Ena, pachka buzmini oladilar. 165 dan qo'yamiz. 160 ni endi ko'rsatib ko'ramiz. Necha dona shuni aytamiz. 1, 2, 3, 4 dona. Eng kichkinasi bilan eng ulug'ini ochib ko'rsating mana. 160 ming so'm bo'ldi, 4 ta. 4 donasi 160 ming so'm bo'ldi. Yozdi. Havo sotganda yana kalkulyatorda giraverasizlar. To'kincha so'mman tushgani bular optimchilar uchun. Endi eng kattasini ko'rsataman. Endi eng ulug'isi. Eng ulug' razmeri menimcha 6 yoshlar bo'ladi. Demak, 1 yoshdan 6 yoshgacha bo'ladi ekan. 4 tasi 160 ming so'm. Eshitdingizlarmi? Azizlar, bu qizimizda yangilik ko'p, kelaverasizlar. Bizani manzilimizni yana bir aytib o'tamiz. Eko shoppingni xohlasangiz, o'ng tarafidan, xohlasangiz chap tarafidan 9 etaj tarafindagi darvozalardan kirib kelasiz. 42-do'konimiz bo'ladi azizlar. Kelaverasizlar. Bir ertaga emblema qo'yib berasizlar. Xitoy bozorining filiali azizlar. Kelaverasizlar. Endi bu o'lkamizdan va inanmay aytmoqmiz, qaranglar. Mana sotib bo'ldik, bir dona qoldi. Naturalga 190 dan qo'yib beramiz kitga. Oho, 190. Menimcha bir dona yo 2 dona orqa filiallarimizdan 180 ayting shuni, men obunachilarimga shunda kim yegani bilinadi sizga. bo'ldi. Kimman? Aytib kelsin Ha, desa. bo'ldi.
180 ben abonaçılarıma. Köp akren. Arka filiallarımızda var. Bir nur satıp bulduk. Buldu. Bir satıp buladan. Arayandakilerini bu saat gelip koyamız. Buldu yaxşı. Geleveringler.